hozirgi yo'lda yurishni maqsadi Denov Baysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozgan. Men birovga ishonmasdan, nimaga desang birovga ishonsa yolg'on gapiradi, yaxshilikda hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir-tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, mana shu yo'l Abduvaliyev bilan bilan menga bir 15 kun ichida o'zing xo'p bo'ladi. E'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlarni shu yo'llarni qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarni ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joy-joyiga qo'yish kerak bo'lsa, shuni